Ya! Ona, ana opam yana kelyapti bizanka. Тревога! Ona lekin kapkirlar svarkalab zo'r ish qilyapmiz-da. Ye, qoshiq vilkalar nima bo'ldi? Xavotir olma. Ye, gap yo'q lekin. Ana endi kirolmaydi. Qandaysizlar? Ye, qayerdan kirdi bu? Sizlarni ko'rgani keldim. Ona ham narsa olib ketadi bunisi. Eh, A kelsan, kelsan, uyga kirishdan oldin bitta shartimiz bor. Qanaqa shart? Qizim, bizlarni ham to'g'ri tushungin. Sani dastingdan uyimizdan hech vaqo qolmadi. Hech bo'lmasa oyog'imni ochinglar. Mana mang. Ya necha metr bu? Oshxonaga kirolmaydi. Esh, esh. Uka, nimaga bu yerni kovlagansizlar? O'ra qilib sabzi ko'mganmiz, tegma yana unga. E, kim tegadi bunga? Qiziqmisan? Sabzi bor deyapman, nimaga ochyapsan shuni? Voy, yangi eshik qo'ydiribsizlarmi? Opa, tarog'imni tashlab keting. E, qanaqa taroq? Mana bu tarog'im. Voy, qanaqa kirib qoladi oyog'imga, hayronman. U nimadir izlab yuribdi, qabulmi? Qabul. Nima qilganlar buni? Ona lekin kapkirlar svarkalab zo'r ish qildik-da. E? Hey, tegma. Ha, buni olsang eshitmayman-ku, qizim. Ha, ko'rdim bobo. Sezasizmi? Yo'q, albatta. E, nima qilganlar buni? O'tgan safar olib ketganingizga bunisini mixlab qo'ydim amma. Ha, shumtaka. Burgut, hammasi tinchmi? Opa omborxonaga kiryapti, qabulmi? Ye? Ana, atirka. Ha. E, qayerdan keldi bu boshimga man xijolat? Gash. Buvi, bular uyini sotyaptimi? Yo'q, ey, erga tekkan qizi kelganda shunga yopishtirib qo'yishganda bolam. Ona, qo'lingizdagi nima? Bu Timson geli ham, kapsulasi ham bor. Doim kirlarimni shunga yuvaman. Atirgul hidi keladi. Allergiya qilmaydi, kiyimdan yumshoq yuvadi. Narxi ham qimmat emas. Shundan menga bitta. Eringga ayt, olib beradi senga. Qo'ldan chiqardik. Obekt qochib ketdi, Burgut, talofatlar bormi? 817 818. Hamma mixlar o'z joyida. Oshxona, oshxona. Oshxona joyida. Mehmonxonada hamma narsa joyida. Bobo sizdachi, bobo aloqaga chiqing. Hozir ko'rib aytaman. Achkim qani mana? E, bu xira-ku, bu nima qilaman buni? E, mayli, qarisam taqarman. Qaynonajon uygamisiz? E, kuyov, keling, keling, Sizga kuyov. sovg'a olib keldim, mana tufli. Manga olib keldingizmi? Voy, o'zimni bebaho kuyovim. Yana sovg'a mana sizga sumka mana. Voy, sumkacha ham oldingizmi? Voy, bozorlarda maza qilib yuraman. Sizga zo'r sovg'a yana mana. Oho, tilla mana. Manga tilla sepochka oldingizmi, kuyov? Men bunaqa baxt ko'tara olmayman, dugonalarim ko'rsa ko'zi chiqib bo'ladi. Yaltirab yuraman. Yana bitta zo'r sovg'am bor. 2 kishilik Antaliyaga dengizga putyovka dam olib kelasiz o'g'lim. Antaliyaga voy! Men tayyorman. Men Antaliyaga borishga tayyorman. Dengiz bo'yida qahva ichaman. Dugonalarim ko'rsa hasad tayyorli bo'ladi. Samolyotda boraman. Siz eng namunali nomer 1 kuyovsiz. Yana bitta eng zo'r sovg'a sizga ana. Sizga. Oila, siz men bilan bitta oila, siz Ha. bilan faxrlanaman. Kuyovsiga faxriy yorliq berish kerak. Rahmat, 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 rahmat. E, zo'r ketayotgandi-da. Mayli, mayli.